davlat yetakchilari hissiyotlarini oshkor etishi kamdan kam uchraydi. Biroq ba'zida shunday ham bo'lib turadi. RBK siyosatchilarni yig'lashga undagan holatlar fotojamlanmasini taqdim etdi. 2012-yil 4-mart kuni Vladimir Putin 3-chi muddatga Rossiya prezidenti etib saylandi. Ertasiga Moskvadagi Manesh maydonida bo'lib o'tgan mitingda Putin his-hayajonini yashira olmadi. Keyinchalik u ko'z yoshlarini kuchli shamol bilan izohlagandi. Amerika Qo'shma Shtatlari prezidenti Barak Obama 2016-yil 5-yanvarda qurol haqidagi yangi qonunni joriy etishga bag'ishlangan chiqishida Sandy Hook maktabida o'ldirilgan 20 nafar o'quvchini eslab, 2017-yil 11-yanvarda esa xayrlashuv marosimidagi nutqida turmush o'rtog'i Michelle'ga minnatdorlik bildirayotganida yig'lab yubordi. Buyuk Britaniya qirolichasi Elizaveta II omma oldida hissiyotlarini kamdan-kam namoyish etadi. Biroq 2016-yil 17-may kuni Lancaster gersogi polkining halok bo'lgan askarlarini sharaflash marosimida o'zini tutib tura olmadi. Afg'oniston prezidenti Hamid Karzai 2010-yil 27-sentyabrda millatga telemurojaati chog'ida mamlakatdagi zo'ravonlik darajasi haqida gapirayotganda yig'lab yubordi. Braziliya prezidenti Luiz Inácio Lula da Silva 2009-yil 2-oktyabrda Rio-de-Janeyro 2016-yilgi Olimpiya o'yinlari o'tkaziladigan joy sifatida e'lon qilinganidan so'ng quvonchdan ko'z yoshlarini tiya olmagandi. Kichik Jorj Bush 2007-yil 11-yanvarda Iroqda xizmatdoshlarini qutqarish uchun granata ustiga o'zini otgan dengiz piyodachisi Jason Daniemni sharaflash marosimida yig'lab yuborgandi. Germaniya kansleri Gerhard Schröder lavozimini tark etishidan 3 kun avval Bundeswehr askarlari tomonidan o'tkazilgan kuzatish marosimida o'zini tiyib tura olmadi. Britaniya ommaviy axborot vositalari 1990-yil noyabrida mamlakat bosh vaziri Temir xonim deya nom olgan Margaret Tetcherdauning Street ko'chasidagi qarorgohini tark etayotganida ko'zlari yoshga to'lgani aks etgan fotosuratlarni e'lon qilgandi. Mashhur insonlarning biz kabi oddiy inson ekanini isbotlovchi shunday fotolavhalar ham bor hayotda. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun muhimdir. E'tiboringiz uchun rahmat.